Bu dünyadaki en bebaho sovg'a Qur'on kitobi, Zamzam suvi, mushkambar, toshli tasbih, barchasi bor yo'g'i 499 ming so'm bepul dastavka. Bugun zakaz qilsangiz, elektron tasbih va kichkina Qur'on kitobchi sovg'a qilinadi. Mo'jiza. Bir tug'ganda 10 ta farzandni dunyoga keltirgan ayol. Bu yolg'on yoki bo'lmasam safsat emas. Aynan 19-yanvar kuni sodir bo'lgan mo'jizadir. Ushbu videorolikni ko'rishni istasangiz, video ostida bor yo'q bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Saudiya Arabistonining 34 yoshli fuqarosi muvaffaqiyatli ravishda 5 ta egizak farzandni dunyoga keltirdi. Bu haqda bugun 19-yanvar kuni Saudiya gazeta mahalliy nashrining elektron versiyasida xabar berilgan. Qayd etilishicha, chaqaloqlar 12-yanvar kuni Saudiya Arabistoni qurolli kuchlarining mamlakat shimoli-g'arbida joylashgan Tabuk shahridagi Qirol Salmon nomidagi gospitalda tug'ilgan. Ta'kidlanishicha, ayol bir necha hafta davomida ko'rsatilgan tibbiyot muassasasining akusherlik va ginekologiya bo'limi mudiri Atiya Al-Zahroniy boshchiligidagi shifokorlar nazoratida bo'lgan. 10 nafar yangi tug'ilgan chaqaloqlarning har bir vazni 950 grammdan 1100 grammgacha, ularning barchasi mutlaqo sog'lom, deydi xabarda.